nukus davlat pedagogika institutining lekala tuman pedagogika fakultetida 2021-2022 yigirma birinchi ikki ming yigirma ikkinchi o'quv yiliga puxta tayyorgarlik ko'rildi chunki yangi o'quv yilida ta'lim shakli an'anaviy tarzda nishonlanadi institut binosi va undagi do'stlarni sog'ingan institut talabalari uchun bugun ushbu fakultetda barcha sharoitlar yaratilgan barcha fan va to'garak hamda amaliy mashg'ulot xonalari shuningdek laboratoriya xonalari yangi o'quv yiliga tayyor turibdi fakultetda ikkinchi uchinchi to'rtinchi bosqich talabalari bugungi kunda 360 nafarni tashkil qilsa yangi o'quv yilida birinchi bosqichga 200 nafar talabalar qabul qilindi jami 500 nafardan ziyod talabalar yetuk kadr bo'lib tayyorlanadigan institutning pedagogika fakultetida yoshlarning zamonaviy texnologiyalardan foydalanish va shu bilan birga kitobxonlikka jalb qilish maqsadida texnologiya fani xonasida zamonaviy kompyuter jamlanmalari mavjud kutubxonada esa barcha turdagi badiiy tarixiy va fan kitoblari yetarli shu o'rinda aytib o'tish o'rinliki yangi o'quv yilida fakultetning o'quv xonalari sharoitlari yaxshilanib talabalar uchun uch yuz o'rinli ki, turar joy binosi qayta ta'mirlanib talabalar joylashishiga tayyor ekani talabalarning quvonchiga sabab bo'lsa kerak nukus davlat pedagogika institutining elliqqala pedagogika fakultetida mana hozirgi kunda yangi ikki ming yigirma bir ikki ming yigirma ikkinchi o'quv yiliga tayyorgarlik ishlari deyarli to'liq yakunlandi desak adashmaymiz mana hozirgi kunda fakultetimizda ikkinchi uchinchi to'rtinchi kurs talabalari uch yuz oltmish nafarni tashkil qiladi har tomonlama bilimli va intiluvchan fakultet talabalari mustaqilligimizning o'ttiz yilligiga bag'ishlab institut tomonidan o'tkazilgan tanlovlarda ham onlayn tarzda ishtirok qilib o'z qobiliyatlarini namoyon qilishdi oltinchi sentyabrdan boshlab an'anaviy tarzda boshlanadigan yangi o'quv yilida tanlovlarda munosib ishtirok qilgan talabalar munosib taqdirlanadilar shuningdek yangi o'quv yiliga birinchi kurs talabalaridan yana 200 nafar talabani qabul qilish rejalashtirilgan yangi o'quv yili uchun dars xonalari sport zallar kutubxonalar kompyuter xonalari hammasi tayyor holatga keltirildi shuningdek 300 o'rinli talabalar turar joyimiz ham to'liq joriy ta'mirdan chiqib ular talabalar kelib joylab, joylashib yotishlari uchun ham tayyor holatga keltirildi shu bilan birga mana hozirgi kunda mustaqilligimizning o'ttiz yillik bayramiga talabalar tomonidan bayram uchun videoroliklar roliklar insholar maqolalar tanlov uchun tayyorgarlik ya'ni onlayn tarzda ham olib borilmoqda bizning oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligining axborotiga ko'ra o'zbekiston respublikasidagi barcha oliy ta'lim muassasalari shu jumladan bizning nukus davlat pedagogika institutimiz -si ham oltinchi sentyabr sanasidan o'qishlarni an'anaviy tarzda boshlashi belgilandi yoshlarning el yurt rivoji uchun yetuk kadr bo'lib yetishishlari uchun bugun ko'rilayotgan har bir choralar natijasida kelgusida yoshlar o'zlarining tashabbuskorligi va intiluvchanligi bilan jamiyatda o'z o'rinlariga ishonch bildirib qolamiz chunki bugungi kunda yoshlar uchun ayniqsa kadrlar tayyorlash masalalariga qaratilgan e'tibor va yaratilgan imkoniyatlardan har bir oliy ma'lumotga ega yosh to'g'ri foydalana olishi zarur